Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hürmetli qarindoshlar, navbatdagi vatanimizda bo'layotgan ahvollar hammamizga ayon. Men vatandan chiqqan bir qarindoshim vatandagi nurg'un bo'layotgan ishlarning ma'lum azroq bir qismini so'zlab berdi. Shu qatorda mushu telefondan bira tabligh chiqqan, Qur'on chiqib qolgan yoki do'konlarda namoz o'qigan yoki oshxonalarda namoz o'qigan kishilarni turmalarga akirib mushlarni 10 yil, 15 yildinmi qamoq jazosiga hukm qilinganligini so'zlab berdi. Endi biz bu gaplarni mush atrofimizda, mushu erkin dunyoda yashayotgan ba'zi insonlarga desak, bular ha deydi ekan, lekin qabul qilishqimi petinlanmadi. Nima ish qilsa, yer sharida bir da'vat tabligh dinning gapini anglaganlikqa, bir namoz o'qiganlikqa bundaq bir zulmning bo'lishini tasavvur qilolmadi. Biz tarixga qaraydigan bo'lsak, mana mushundaq ahvollar bo'lgan qarindoshlar. Endi bu tarix takrorlandi, tarix bir qonuniyat. Mu'min musulmonlarga mana mushundaq zulmlar bo'lgan. Men bugun mushunga aloqador o'zimga nihoyatda ta'sir qilgan Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam bizga bayon qilib bergan bir iymonliq, vijdonliq, sabrchan bir onamizning vaqasini sizlarga so'zlab bermoqchi bo'lib o'tiribman. Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlikninki 9-yili yoki 10-yili arsh aloga chiqqan qarindoshlar. Ya'ni buni dinimizda Isro va Mi'roj deb ataladi. Alloh subhanahu va taolo Rasulullohni arsh aloga chaqirtgan. Rasululloh shu qatimliq safarda arsh aloga chiqqan vaqtida nihoyatda xushpuroq bir hidini purgan. Ya'ni bir arshini nihoyat xushpuroq bir hidi qaplaganligini Rasululloh his qilgan. Rasululloh Jibraildan so'rab, "Ey Jibrail, bu neden kelgan xushpuroq?" degankin, bu Fir'onning qizining chechin taraydigan ana va uning ballarının xushpurog'i, shulardan kelgan xushpuroq degandan keyin Rasululloh bu qandaq ahvol deb so'ragan vaqtida Jibril alayhisalom bu masalani tushuntirib mundaq degan. Fir'onning qizining chechin taraydigan bir ayol bo'lib, bir kunsi Fir'onning qizining chechin tarab etib, qo'ldagi tog'oq iyaga tushib ketgan. Shuning bilan bu onamiz bu tog'oqni olaman deb bismillah deb og'izdan bismillah degan so'z chiqqandan keyin bu so'z bu Fir'onning qizga boshqacha tuyulib, ya'ni Alloh degan gapdan mening dadamni maqsad qilatamsa degan keyin ana yo'q. Alloh degan seni, hatto sening dadangni, hammamizni yaratgan sening, mening butun olamning Rabbi bo'lgan Allohni da'vatime degandan keyin mush gapni dadamga deymi degan keyin da. Mana iymon degan mushundaq narsa qarindoshlar. Bu ana asla iymonini yushirib kelgan ana. Bu ana Musa alayhissalomningki yushurun agash kuchlardan biri. Ba'zi materiallarda bu onaninki yo'ldishi, ya'ni iri shu iymoni sababli Fir'on tarafından o'ldirilgan deyildi. Endi bu ana o'zining 3-4-5 ballari bilan iymonni yushirib kelgan, lekin iymon mushundaq narsa. Bir kun oshkora bo'ladi.
dadadаңғы desangmi degenden keyin bu Pir'önning qizi bu мәселені dadısıga degan. Endi bu Pir'ön hayron qilib bu anını chaqatib, "Rasmo" deganken, "To'g'ri. Allah, men seni, meni, bütün alamni yaratgan Allah subhanahu va taoloni maqsad qildim" degandan keyin bu zolim qandaq qilib mening uyimdagi bir xizmatkor mendan so'ramay, mendan ruxsat olmay, balki men ibodat qilmay, nima deb Alloh ibodat qiladi deb buningga sabr qilolmay, chidayolmay bu onamizni o'ltirmoqchi bo'lib, shu zamondagi Pir'önlarning o'zi qarshi chiqqanlarni o'ltirish qoidasi bo'yicha mush misdan yasalgan bir kalga o'xshash bir qozonni akilib mushuni qiziq o't qalab toz qizigandan keyin o'zininki o'zi qarshi chiqqan odamlarni mushundaq o'ltirdi ekanda, shu jarayonda askarlar yagi tipib shunda bir hayvat ko'stib, shunda bir xil ovoz chiqarib, surlik mushunda ovoz chiqarib, mushundaq bir kalisimon qozonga munda o't qalab, mushundaq o'ltirdi ekanda. Bunda qilishlik maqsad, ya'ni boshqalarga qo'qoq silish uchun, ya'ni boshqalarni qo'qitish. Yani bugungi o'xshashlar hayvatlik qilib zod shu ko'chalarda hozir ko'ramiz-ku, monchilik mingki turmoq kesildi deb xalqlar qo'qoq silish. Mana kafirlar, burun kafir, hozir kafir o'xshash. Qo'qoq silish maqsada ayndaq qilib bu onani va 4-5 farzandini maydonga keltirib, shunda bir rezil kafirki bu. Bolasini onaning oldida qozonga tashlaydi, o'ltirmoqchi bo'ladi, ya'ni o'tqa tashlaydi. Cho'ng balasini oldidan tashlab, kichik balasi, ondan kichik balasi qilib, eng oxirida quchoqdagi bir balasini o'tqa tashlamoqchi bo'ldi. Bu ana shu yerda qilch tavranmay, qo'lingdan kelganini qil. Mana iymon degan mushu qarindoshlar. Iymon mushundaq bir insonlarni yetishtirib chiqishga qodir. Iymon mo'jizalarni yaratishga qodir qarindoshlar. Oxirida bu ana meni o'ltirsang o'lti. Lekin bir talpin bor ekan, nima talpin bor ekan? Men bilan bolalarimning sunkini bir yerga yig'ib, bizni bir yerga dafn qilib qo'ydi ekan. Endi bu Pir'ön bu ana mush Pir'önning uyida xizmat qilgan ana bo'lganlikdan bo'libdi, buni men san qilib beray deb. O'sha bolalarini bir-biridan tashlab, eng oxiri quchoqdagi bolasi qilib qolgan vaqtida bu ana sal tavrinib qoladi. Chunki bu onaning qalbi qarindoshlar. Onaning qalbi. Shu chaqda bu kichik bola, ey ana, tavranmang. Siz haq ustida. Oxirat azobi silish to'g'an chaqda dunyo azobi hech nima emas. Mustahkam iymoningiz turing deb bu bola mana büşükdə gap qilgan bolalarning biri. Yani tarixda büşükdə 4 bola gap qilgan. Mush 4ninki mush bola büşükdə gap qilgan bola shu. Şu an bu ana hem qozonga tashlandi. Qarindoshlarım, mana mush ish buning do'mi vahshiy ishlarmi bizning diyorimizda bo'lyapti. Bir Qur'on tinglab qo'ygan, bir yerda namoz ya'ni dukanlarda u yerda namoz o'qiyotgan mush ishlar bo'lyapti. Nurg'un yoshlarimiz turmoq tashlanayapti. Lekin biz shuni bilib qolaylik qarindoshlar. Mana mush onaning xushpurug'i arish aloqa yetgan. Qarindoshlarimiz, nurg'un odamlar o'ladi, yer sharida o'lsa, osmondagi farishtalar uning jasadidan chiqqan ses quroqdan og'izda yetib oladi. Ammo bu onamizningki xush edi, arish aloqa yetgan. Biz shuni bilishimiz kerak. Bu dunyo qarindoshlar vaqtlik dunyo. Turmalarda yatayli, eng oliy turmushda yashayli. Bu dunyo vaqtlik. Ey jinim qarindoshlarim. Biz mangulik, oxirat mangulik deganimizda nima tushunishimiz kerak? Masalan, biz bu dunyoda
mandaq bir yıl yaşap bakaylı. Mesela bir onun kayni 0,00. Bu 0'ның uzunluğu muş Türkiye'den bizning vatanimizga bağan şunda uzunluktan 0'lik muşunda san uzun san muşundaq adam uqib bo'g'lamaydigan sandak muş dünyada yaşaylı. Yaşuda da paraz kılaylı yaşamayımız o. Lekin ahiretke nisbeten yani menguluk ahiretke nisbeten muş sallarning hammasi nolga aylandi. Bunu düşüneyle qarindoshlar. Şunun Kur'an-ı Kerim'de insanlardan yarışarda qanchalik yaşansizlar deb qiyomat kuni so'ralsa, labisna yawman aw ba'd yawm. Biz şu o 3 saat, yarım saat bir kunning şu 4'ten 1 qismini, 3'ten 1 qismini yaşaganda qilamiz deydi o deb mushunda deydi. Ahiret ko'rib butun mush dünya bir ahiretninki menguluk nisbeten hech nima emasligini deydiganlik to'g'ri Qur'oni Karimda bayonlab qarindoshlarimiz. Yeni şunu bilishimiz kerak. Aşındaq zalimlik qilib mu'min musulmonlarni nahaq haq huquqlarini dafsanda qilib o'zini yaratgan Allohga ibodat qilish erkinligini musodir qilmoqchi bo'lgan ash zolim kofirlarni Alloh qanday qildi? Musa alayhissalom va Musa alayhissalom agashganlarning kuchi yetmay qichibdi. Alloh o'z qudrat kamoli bilan u kofirlarni halok qildi. Shu Alloh hozir biz shu Allohga ibodat qilamiz. Alloh xolisa şundaq zalimlarni hozirmi ham o'z qo'li bilan halok qilish qodir qarindoshlar. Bizning qo'limizdan halok qilamisak, kuchimiz yetmasa, Alloh o'z qo'li bilan halok qildi Fir'avnni. Biz mu'min ekanmiz, shuni tushunaylik qarindoshlar. Bu o'lim tugash emas. O'lim bizning e'tiqodimiz bo'yicha yangi bir hayotning boshlanishi. Bu hayot sizga nisbatan qandaq boshlandi? Bu o'zingizga tava ish, o'zingizga taalluq ish qarindoshlarim. Ba'zilarning purqi arishi alani xush hidi bilan to'ldirsa, ba'zilarning hidi osmonni sechiqchilik bilan to'ldirdi. O'ylab baqila. Mening beshimda o'tgan ish vatandagi chig'imda bir xo'shnamning balasi Qur'on o'rganganligi uchun 5-6 yoshlik balani Ulanbaydagi bir yerga apirib solab qo'yibdi. Nima uchun? Qur'on o'rgan. Shu bicha bir o'ydim 5 balani apirib solab qo'yib. Cho'ngi 11 yosh, kichigi 4 yosh. Heliq balni dadasi 10 ming qo'ydim pul to'lab chiqdi. Nima ish qildinglar desa, kechgacha samsaq so'ydik dedi. 12 soat samsaq so'yib, bu samsaqni tilla bozor sotdi ekanda bu insonlar. Ashadi tamoq yegan chaqda bismillah desak og'zimizga urdi dedi. Yani demek qarindoshlar, tarix mana shunda tarix. Fir'avn kafirmi shuti, hozir kafirlarmi shu. Men bugungi darsimda nima demoqchi degan chaqda, mana biz mush dunyoda yashaydigan ekanmiz. Bu kafirlarning oxirgi ahvoli, oqibat nima bo'ldi? Dengizda halok bo'ldi. Onunga ergashgan askarlarmi halok bo'ldi. Hazır hayatı qandaq desanglar, etdigende bir qatim dozaqqa bir qatim qaqlindi bo'la. Oxiratda bo'lsa, dozaqning eng yomoni bo'lgan 7-dozaqqa tushib mangu azobda yashaydi. Biz mushunga ishonamiz qarindoshlar. Ammo ash japada ko'z oldilarida ballari o'tqa tashlangan ana Rasululloh arshalaga chiqib xushbu hidini purdi. Rasululloh bizga bu voqealikni debdi. Bizga bu anını örnek qilinglar dedi. Mana biz musulmonlarimiz bu dunyoda imtihon qilinsa, ash animizdagi sabr qila olsak, iymonimizni ching tura olsak, bizga shu mukofotlar bor. Kafirlarning oqibati chuqur bir o'ndak bo'ldi. Zolimlarning oqibati mush dunyoda chuqur bir o'ndak bo'ldi. Buning iymonimiz, ishonchimiz kamil qarindoshlarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.